Odil Lido. Assalomu alaykum hammaga. 14 yoshli sartarosh bilan O'zbekiston musobaqasiga qatnashgandan keyin bizda ham 14 yoshli bolalar mana soch olishni boshlaverishdi. Ha, Isoxon. Zabihullo. Ye, bag'da ham bor ekan. Muhammadxon. Nur Muhammadxon. Hasan Husan bilan Qurbon hayitimiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan Qurbon hayitingiz barchamizga muborak bo'lsin. Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Qo'shsanmi? Manidan boshladingmi? Mundoq kel yarmigacha. Yo manidan boshlading, yarmigacha kel. Bdan olib, bdan olib, bdan olib, o'linman uni oxiri. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan hayit ayyomingiz muborak bo'lsin.